Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ko'cha eshik ochilib Bahoraning singlisi ko'rindi. O'kdam darrov oldiga borib Bahorani so'radi. Singlisi uyda yo'qligini, qayerda ekanligini bilmasligini aytdi. Hayron bo'lgan o'kdam qayerda bo'lishi mumkin deya rosa bosh qotadi. Ertaga qayerda bo'lsa ham baribir kelib qolar deb asta mashinasiga o'tirib uylariga ketdi. Ertasiga bo'lsa, uylariga militsiya qidiruv bo'limidan qidirib kelib, uni so'roqqa olib ketishdi. Bo'linmada so'rab surishtiraverib, bir necha soat qonini ichishdi. Aytgan gaplariga ishonmasdan, qizni sen biron joyga berkitib qo'ygansan deb tuhmatlar bilan juda asabini tamom qildilar. Bahoraning o'gay onasi o'kdam olib qochib ketgan. Onasi ham, agar o'g'limga uzatishga qarshi bo'lsanglar, biron baloni boshlaydi deb aytgan. Undan boshqa hech kim bu ishni qilmaydi deb ariza yozib beribdi. Uning arizasini o'qib eshittirishganida o'kdamning jahli chiqib, agar rozi bo'lganida albatta olib ketar edim u do'zax uydan. Ammo xohlamadi. Men hozir uni qayerda ekanligini bilmayman. O'zim ham qidirib yuribman. O'kdamni aytgan gaplarini yozdirib, shahardan hech qayerga chiqib ketmasligi haqida qo'l qo'ydirib olib qo'yib yubordilar. O'kdam shok holatda u yerdan chiqib, Bahorani nega birdan hech narsa demasdan yo'qolib qolish sirini tushuna olmay, yana ishlaydigan joyiga borib surishtira boshladi. O'kdamni qidirib yurishlari bekor ketdi. Bahorani hech qayerda daragi yo'q. Go'yo bu olamdan xuddi uchib ketganday jimjit edi. O'kdamni ahvolini tasavvur ham qila olmaysiz. Shu bilan bir kun, bir kechada o'zini yeb tamom qildi. Go'yo umidini yo'qotib qo'yganday yuragi bo'mbo'sh edi. U o'zicha qayerdasan Bahorim? Qayerda? Nega bunday qilasan? Senga nima yomonlik qilgan edim deb o'zi bilan o'zi gapirar, o'ylagani sari asabiylashib boraverardi. Oradan 2 kun o'tdi. Nomeri ko'rinmaydigan notanish telefondan qo'ng'iroq bo'ldi. Bahorani ovozini eshitgan o'kdam xuddi o't ketganday dodlab, qattiq ovozda so'ray boshladi. Qayerdasan? Tez adresingni ayt, boraman. Bahora bo'lsa, xavotir olmang. Ovora bo'lib qidirmang. Men bir o'zimga yaqin mehribon insonning uyidaman. Nimalar deyapsan? Nega qidirmayman? Nega unday qilding? Onang butun militsiya bo'limini oyoqqa turgizib, seni qidirtirmoqda. Meni berkitib qo'ygan deb yozib beribdi. Siz xavotir olmang. Erta indin hal bo'ladi. Hammasini keyin bilib olasiz. Telefon qilganimni hech kimga aytmang, dedi. O'kdam alo alo deganicha qoldi. U tomondan javob bo'lmadi. O'chirilgan edi. O'kdam nima qilishini bilmas, kimdan yordam so'rashni bilmas, boshi qotib qolgan edi. Nimalar bo'lmoqda? Nimani bilib olaman? Nahotki boshqa birortasi bilan ketgan bo'lsa deb har xil yomon gumonlarga borardi. Nega menga dardini aytmaydi? Axir bir-birimizni sevardik. Juda qadrli edik-ku. Nahot mendan berkitgan sirlari bo'lsa. Shunday har xil xayollar, gumonlar bilan oradan bir hafta o'tib ketdi. Dushanba kuni Bahoralar uylariga, bolalar uyiga ota-onasini chaqiruv qog'ozi keldi. Tezda yetib borishlari yozib ko'rsatilgan edi. O'sha kuni oldin Bahora tarbiyalanib voyaga yetgan mehribonlik bolalar uyiga bordilar. U yerda bolalar uyi boshlig'i Zulfiya opa kutib oladilar. Zulfiya opa ularni o'tirishga taklif qilib, rosa gapiradi. Men hozircha qizlaringiz Bahoraning iltimosiga asosan sizlarning ustingizdan da'vo arizasi yozmadim. Chunki ko'ngli yarim o'sgan, hozir uning qanchalik qalbi istirobda ekanligini tasavvur ham qila olmaysiz. O'z farzandimday bo'lgan qizni xafa bo'lishini xohlamayman. Ammo shuni esdan chiqarmanglar. Bahora bizni qizimiz. Bolalar uyi qolaversa davlatimiz uni haq-huquqini, manfaatlarini himoya qila oladi. Sizlar unga zulm qilishga haqqingiz yo'q. Bahora 4 yoshidan beri shu yerda katta bo'ldi. Bu yerdagi hamma tarbiyachi va o'qituvchilar yaxshi biladi qanday ekanligini. U bu yerda
axloq-odobi namunali, o'qishda va boshqa to'garaklarda faol o'quvchilarimizdandir. U bizni faxrimiz. Lekin sizlarga xayf ota-onalik. Sizlarga ishonib xato qilibmiz. Afsus, uni xafa qildirib qo'ymaymiz. Sizlarga boshqa bermaymiz ham. Ota-onasi qancha kechirim so'rab, boshqa xafa qilmasliklarini aytib qancha harakat qilishmasin, qizlari ularni boshqa ko'rishni, birga borib yashashni istamadi. Ular mehribonlik uyidan bir ahvolda noumid bo'lib, qilgan ishlariga pushaymon bo'lib, sharmandalarcha uylariga keta boshladilar. Bahora bo'lsa, oynada ularni ko'zida yosh bilan kuzatib turardi. Bahorani bolalar uyining boshlig'i Zulfiya opa o'z uyiga olib ketdi. Qancha xohlasa, shuncha birga, bolalari bilan birgalikda yashashi mumkinligi, uni ham o'z farzandlari qatorida ko'rishini, qo'lidan kelganicha yordam berishini aytib, chiroyli xonalaridan birini bemalol yotib turishi uchun ajratib berdi. O'ktam Bahorani ishga chiqqanidan keyin borib uchrashdi. Ikkalalari ham xursand, yana oldingiday uchrashib gaplasha boshladilar. Oynisa boshqa Bahorani oldiga bora olmaydi. Chunki Bahora tarbiyalangan mehribonlik uyi boshlig'i Zulfiya opa ariza yozdirib, qo'l qo'ydirib olgan edi. Boshqa qizni bezovta qilmasligi, agar biron bir yomon xatti-harakat qilsa, qonun oldida javob berishi, jinoiy javobgarlikka tortilishini tushuntirilgan edi. O'ktam bilan bog'larda yurganlarida otasi ko'rib qolib oldiga keldi. Ammo Bahora qaramasdan gaplashmay turganini ko'rib jahli chiqib, "Sendan buni kutmagan edim, qizim," dedi. Bahora chidolmasdan ko'zida yosh bilan otasiga qarab, "Bolaligimdan mehrga muhtoj bo'lib o'tdim. Yo'lingizga ko'zlarim to'rt bo'lib yashadim. Mehribon ota-onalari bor tengdoshlarimni ko'rsam, ba'zan otam kelib meni ham olib ketsalar edi. Onam tirik bo'lsalar edi derdim. Boshimni silashga bir mehribon qo'l topilishini orzu qilardim. Ammo siz meni yaxshi ko'rmadingiz. Menga mehr bermadingiz. Shunday bo'lsa ham, bu dunyoda hammadan ko'proq sizni yaxshi ko'rdim. Sizni o'ylab yashadim. Har doim kelib meni bag'ringizga bosishingizni, sizdan kelib turgan hidlaringizni sog'inib, sizga zor bo'lib yashadim. Siz va onam olib ketdinglar o'z uyingizga. Ammo yoshligimda qidirib, zor kutgan mehrni ko'rmadim. Siz va onam boshqa bolalaringizni yaxshi ko'rdingiz. Menga qizingiz emas, bir begonaday munosabatda bo'ldingiz. Men shuni tushundimki, bu dunyoda menga mehr beradigan, o'zimdan ham ortiq yaxshi ko'radigan sevimli otam ham, onam ham birga yo'qolgan ekan. Meni mehribon yurt, mehribonlik bolalar uyidagi tarbiyachi va o'qituvchilarim, Zulfiya opam mening onam, boshimni silagan yurt boshim otam bo'lgan ekanlar. Mehribonlik uyidan chiqqanimdan beri birgina inson menga mehr va muhabbat bera oldi. Shunda ham meni judo qilmoqchi bo'ldingiz. Sevgimdan, muhabbatimdan judo qilib, xotiningizni gapiga kirib, men bilmagan, sevmagan bir nobob insonga sotib yubormoqchi bo'ldingiz. Men ham kutmagan edim otam shunday bo'lishini. Bahoraning har bir o'rtanib, kuyib yonib yig'lab aytgan gaplariga o'ktam ko'zida yosh bilan tinglab, uning otasidan nafratlanib, qizga yuragi achishib eshitib o'tirar. Otasi ham ko'zlarida yosh bilan qizidan haqiqat so'zlarini eshitib, "Meni kechir qizim, senga yaxshi ota bo'la olmadim," deb ulardan uzoqlashdi. Hayot davom etar. Bahora ishga borar. Ishdan keyin o'zini har kuni kutib turadigan, oshiqi beqarori majnuni bo'lgan o'ktam bilan birgalikda Zulfiya opasining uyiga ketardi. Zulfiya opa Bahorani o'z farzandlari qatorida ko'rar, ko'proq ko'ngliga qarar, o'ksigan, mehrga zor ko'nglini oz bo'lsa ham to'ldirishga harakat qilar edi. Biz ota-onamiz bilan o'sgan insonlar yetimlikda o'sganlar ko'nglini va his-tuyg'ularini to boshimizga tushmasa his qila olmaymiz. Hech bir farzand onasidan ayrilib, bolalar uyiga tushmasin. Chunki buni bilish, shu holatni boshdan kechirish uchun
o'sha insonni o'rnida yashab ko'rish kerak bo'ladi. Mehribonlik uyida o'sgan bolalar hamma narsasi bor. Dunyodagi barcha shart-sharoitlari bo'lsa ham, ularni yarim o'ksigan ota-ona mehriga zor qalbini hech kim hech qachon to'ldira olmaydi.